Tekshirtirganingizda birinchi necha chiqqan? 48. Tabletkachi? Qanaqa tabletkalar ichasiz? Tabletka ichmayman. Ichmaysiz. Parhez qilasizmi? To'g'risini yo'q. Qilmaysiz, a? Ichganingizdan keyin qanaqa o'zgarishlar Yaxshi bo'ldi sizda? yotasizda. Ko'p uxlaysiz. Dam olasiz. Avval ertalabgacha o'sha yerda futbol, futbol. Uxlamasdingiz. O'zi futbolni ko'raman deb uxlaman. Tushdimi axir? Hozir ana ancha bodri bo'lganlar. Bilan. Oldingiga qarang. Ha, onam bilan ikkalari hozir ichadilar постоянно. Ana hozir terimizga ham damlangan. Turibdi, ana hozir ham damlangan, choyga turibdi. Yaxshimi ona o'zi? Zo'r, zo'r. Yoqdimi sizga? Ha, Natijasi bor ekanmi? ma'qul, ha, zo'r. Sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Bularga ham ta'sir qilgan bo'lsa bo'ldi. Sizga ham yoqqan bo'lsa bo'ldi. Zo'r, rahmat sizlarga. Rozi bo'lsalar axir mahsulotdan? Rahmat. Zo'r, rahmat. Ya, rozi ekanmi? Rozi. Yolg'ondan ekanmas Yo'q, ekanmi? yo'q. Effektini Zo'r ko'rdim. ekan. Rozi bo'lgan bo'lsanglar bo'ldi. Hay, rahmat sizlarga, sog' salomat bo'linglar. Ishlaringizga omad, Martabaton baland. martabaton baland shavat, xoraton va omad deyat. Sog' salomat bo'lsin, umri bilan. Aytganingiz kelsin. Rahmat sizlarga ham. Xolam ham bu kishi 80 ga kirdilar. U kishi ham bo'ldi kecha keldi. 80 ga kirdingizmi? E, ko'z tegmasin. Umringiz uzoq bo'lsin. Kechadan beri bu yerga ich yo'qmi? Ichasizmi? Yaxshimi axir? Yoqdimi? Rozimisizlar axir? Rahmat, kattakon Rahmat, rahmat. zo'r ekan. Sog' bo'linglar. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Rahmat. Eh, Charchamanglar.